Assalomu alaykum, qadrdonlar, jigarlar, tuzimsa Instagramdagi muxlislar. Bilasizlar, Rahimboy Ortiq Aristokratlar jamoasini a'zosi. Sog'inibmiz muxlislarni, endi navbat bizga sahnaga. Necha yildan beri qadrdonimiz, to'g'ri, shu darajaga erishishimga sababchi bo'lgan insonlardan biri. Necha yildan beri shu paytgacha biror marta veganaga bormadingiz. Borsangiz, o'zim ukamga keldingizda. Ha, noyoyi. Ha. Shuning uchun biz eski klientlarni qadrlash payti keldi. Hammada baribir ba'zi payt bo'ladi, ba'zi payt bo'lmaydi, o'rtoqlar. Hozir yig'lab, hozir yig'lab. Aka, от души Morfis brendidan sizga sochingizga vitamin bu. Увлажнитель, undan tashqari воски, to'y, tadbir, tadbir ketaveradi ishlatiladi. Shampuni и sochingizga muzlatgichi, konditsioner o'zi чётко qilib, aka, siz uchun от души. Darrov oldingiz kelaman, mana shu ishlatamiz. Yo'q, bu o'zingizga. Bu yerga ishlatgani bor. Bo'ldi, bo'ldi. Bu o'zi uchun от души, aka. Xursandman, xudo Rahmat xohlasa, aka. Sog' bo'lsin. Xudo xohlasa, inshaalloh ishlatib ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q. Siz yomon narsa bermaysiz. Ha, конечно, aka, yomon narsa tavsiya qilmayman. O'rtoqlar, bunaqa biz qadrdonlarni, klientlarni doim ardoqlaymiz. Shu. Rahmat kattakon.